partiyamız tashkil topganiga 31 yil bo'ldi. O'zbekiston tarixida bizning partiyamiz eng ko'p saylovlarda qatnashgan partiya hisoblanadi. U prezidentlik saylovida bo'ladimi? U parlament saylovida bo'ladimi? Va shunchaki qatnashmadi. Albatta yuqori o'rinlar degani. Partiya juda ham katta boy tajribaga ega bo'lgan partiya. Mustaqil davlat tashkil qilinishida, uni shakllanishida, uni oyoqqa turishida bu partiyaning hissasi beqiyos. Hammalarga muvaffaqiyat tilayman. Sog'lik, salomatlik. Sizni hurmatda sizlarni chin yurakdan tabriklaymiz. Hammaga hamisha hamvaqt bo'linglar.